Assalomu alaykum do'stlar. Avtoshaharga xush kelibsiz. 19-dekabr haftaning yakshanba kuni Namangan mashin bozoridan UAZlar ko'rsatdik. Bitta Vitis 469 UAZ, bitta 3ta bor bo'ldi. Kesilgani ham bor. Bitta bundan bitta 3ta bo'ldi. Yami 4ta mashina. Yangi kelganlar, o'rtoqlar, 86% obunamiz ketyapti, do'stlar, obuna qo'yinglar. Lekin like bosib qo'yinglar. Vaqtlaring olmay boshladingiz. Mana UAZ 469 a 94-yil bu gazga dedilar, ruxsatnoma dokument bo'lgan, lekin gazi yo'q, benzinda yuryapti. Ko'rsatamiz. Hop, mana ko'ringlar, balonlarimiz endi yilib qolgani. Yaxshi holatda da endi balonimiz. Mana salonlarımız, razetkalar tutu. Razetkalar işleydi hemen tutu. Kızıqalla bulsa kursat gidemem. UAZ UAZ işgazlarım internette bana kup. Hala yasır kendim bize kup kuruş yap. Burası motorlarda böyle yaptı. Tötteler aldı arka razetkalar hemen yok zor. Tezgahlarımla göstermemiz. Kırsıpnoyları var. Gaz balon yok, onu demeyken, lakin dokumentte de gaz balon gazlaştırılırken dikeni bu araki razıdatka hemen işleydi, ramaları nereden göstereyim ama okey, bunu açıyorduk, açı verin yani. Yürüdü mü? Motor soğuk kalkanı çekiyorlar. Yürgüzü verin kendine ben gel. İki motor 10 ha bu ha? Ya iki motor 0-1 mi? 10. Benzin geliyor ortalığa. Avtol rasput var mı ki motorlarda? Ne Meksika mı ki maşına? Şimdi gaz balonu taşıkarı. Gaz balonu taşıkarı şu. Şu? Şu da. Kança dedik? Gazın akümülatör antifresi mi? 2000. Ha? Kam bozdu. 2000 kam var. Bozar buldu mu? Az kança sorup gitti. Yeni soru şey yaptı bu. Yeni soru şey yaptım. Telefon rakamımız bir arada yani. 93'lik. 887. 58-86 telefon qilinglar. Ismingiz nima aka? Motorjon aka nomingiz qo'yasizlar. Dokumentda hamma yo'g'i. Zora. Bozoringiz bersin. Rahmat. Ye? Shogirdmi? Gaz-gazmi, antifrizmi? Shogirdmi? Akkumulyator antifrizmi? Ha. Shogirdmi? Bolaligida nima bo'lgan? Yoshligida. Yoshligida. Yoshligida nima bo'lgan? O'rtoqlar, UAZ Bartovoy. O'sha buxankani kesib tayyorladik deyishdi, dokument Bartovoy deyilgan, kesilganlar ekan. Ko'ringlarchi, qanaqa ekan, nima ekan? Yili nechchi edi buni? 87-yil, gap yo'q. 87-yil. Hop, salonlarimiz. Birmay. Meni o'rin bosadi. Buni ketdi. Telefonda ishlayapti. Telefon shakli. Aka ishlaydimi hamma yo'q buni? Datchiklar anolari ishlaydimi? Yo'q, o'tdi. Ana bordi. Transway balonlar. Zapaskasi bor. Orqaga ochilar ekan bu. Nechchiga nechcha qilinglar endi buni? Bu zavodskoy shakli o'zi. Zavodskoy. Zavodskoyni qo'ygansiz shakli. Gazmeri o'shancha bu. Hayvon sig'i uradi, mollardan bir 5-5 ta chiqadi, 6 ta ketadi. Ichlarini ko'ringlar.
Bo'pti, puli qancha ekan aka buni? 24 dan o'tib beradi. 24 million kami bor. Betamalolar kamroq. Bu razvodka nima ekan bunda? Oldin zub qo'yilgan. Oldin zub qo'yilgan ishlaydi. Moslar yaxshimi-ka, korobkalar chiqib ketmaydimi? Yaxshimi? Ramachi aka, latsi. Zo'rmi? Nechta gaz bo'lar aka bunda? 55 tadan ikkita. 110 ta. Bu tem kaproq. Qancha yuryapmiz aka bunga? 160 ta asa. Aligimi? 21 mi, 24 mi motor? 24 motor. Ko'rdinglar o'rtoqlar mana. Qancha dedingiz? 20? 24 ta beraman. 4 million kami bor ekan. Savdo qilaverasizlar. Endi aka, bir 15 million puli bo'lsa, yetmay qolsa-chi? Yo'q, naqd sotamiz. Naqdga emas, telefon raqamingizni beringinda. 91 lik 141 141 066 0066 telefon qilinglar. Ismingiz nima aka? Madaminjon aka, murojaat qilaverasizlar. Dokument hamda dokumentlar ekan, yo'q. Qayta jihozga hamma yo'q bo'lgan, ha? Bo'l, bozoringiz bersin-a. Rahmat aka. UAZ Bartovoy o'rtoqlar, Zavodskoy 89-yil. Ko'ringlar, mana kontinentdan qilinib, bortini yasalibdi, lekin mana ruchkasi qaysi mashinaniki bu? Lasetti. Xo'p, ko'rib turibsizlar, necha motor aka? 21 motor. 21 motorlarda. Obketkadan chiqmadi hali, ha? Yangi motor qilinibdi. O'ynanglar knopka. Pultli gap yo'q. Mana uchi tablolar ishlaydimi? Hammasi ko'rsat datchiklarimiz. Yaxshi, mana. Hamma yo'q elektronga qo'yibsizlar-da. Jagon statorlardan ekan, mana ko'ringlar. Nechigi nechi bu? 3 metr. Uzunligi 3 metr. Yana 2 chiqadimi, chiqmaydi? Chiqadi. Etkanchilik razvodkasichi? Hamma ishlaydi-da. Nechta 100 ta aka bu? Temir 100 ta ekan. Yo, temir emas. Yo'q. Kapron aka. Temirni o'zi qilib qo'yibsizlar-da. Temirli kapron deymi? Qancha ekan bu? 35 million. 35 million kami bor. Rama butunmi? Anaqasi qancha yuk olamiz endi? 2 tonna trolayib ketaveradi, 3 tonna xotinlari bor. 35 million kami bor deyapsiz. 3'den tushadimi? 30'dan tushadimi? Kirishlar da. Ikkinchi variant varianti bormi ekan o'zimiz? 3-4 million yetmay qolsa ham. Nima qilamiz? 25 million naqdga beraman. Dokumenti qanaqa? Libodagi. Tentigacha bo'ldi deysiz. Tentigacha ruxsati bor. 89 mi deydi? Telefon raqamingizni bering. 93 lik. 176. 176. 7069. 7069 telefon qilib, ismingiz nima edi? Humoyin. Humoyinjonni murojaat qilasizlar. Bozoringiz bersin-a. Rahmat. Xo'p. Voy, bu qancha bo'ldi bozor endi? Nechchi bo'ladi? Generali bir kishi generali. Ko'rsataymi? Nechchi? 80. 3. Bu hamma yo'q, razvodka, polni, nahadur. Motor 24 mi, 21? 21. 83-yil, 21. Buni u ilgari ham ko'rsatdim, o'rtoqlar. Lekin mana sotilmabdi ekan. Ko'ringlar, mana kelishib qolsak, qiziqsak sotib olamiz. 10 million. Pulni qancha dedik? 30 million kami bor, ha? Qancha so'rayapti hozir kelin? Hozir 22 da. 22 da. Bermayapsiz. Yo'q, 22 bit. Bu razvodka oldi, orqa ham yo'q, dokumentlarichi. Bu zavodskoy bartov, ha? Ma oldi balon yaxshi ekan, orqa balon. Yaxshilar ekan, yaxshi gap montaj ekan. Yaxshi, akkumulyatorimiz nima olib qo'yibsizlarmi? Rama butunmi? Latsi yo'qmi? Yaxshimi? Shu xona ichini ko'ringlar, orqasida savdo bo'lyapti ekan. Orqasini hozirda ko'rsatib qo'yaman. Nechta bu? 1 2 3 4 ta ekan, ha? 22 million bo'pti. Qancha ekan? 30 million dedingiz, ha? 22 berilmayapti o'rtoqlar. Xo'p, telefon raqamingizni bering endi. 94 lik 179 43 13 telefon qilib, ismingiz nima? Soyibxon. Soyibxon murojaat qilaversa, dokumenti zo'ra? Hamma yo'q, yaxshi.
Pazar arzı motorlar ne çıkın mı? Ne çıkın yani? Avto rasfot, yangi motor buraya. Vah. Kuriler. Pazar ayın versin. Kudalar. Yoksa like basıp koyamız. Kanalga abone buluşunu unutmayınlar. Kuda kalasın. Gazelini göstereceğimiz. Gazelilerin namuyla kullanan. King videoda görüşünce aman bari.